Jana değdi bu. Bir qarasaň odun çapdyrady. Indi bir kemsi şu potolok kapdyryberdi. Şunam kakdyr ýatyr ahy. Wa! Boşumda şu günlerim bomedi. Ha ha ha. Ha qizim, tinchlikmi, ne gap bo'ldi? Ha, ha pol qaqilgan joyi bor. Ha betonda yotib nima bor? Shanda yotsang bo'lmaymi sana? O ata bolanı sen çekin buldu aytama patologni kaktırıp bering deb. 12 bo'ldi soat abid bo'ldi hali uxlab yotibdi. Ey, akşam balam sen yokunda jo'ralarini chaqirib turib, bir narsani o'lchab turmadi. Nedan bilasan? Zetinecek chiqar. Neda bola? Uxlab yotibdi hali uyda. Hozir o'zim gaplashaman. O't, bu yerda yotaverma betonda. Seni atangni og'zini, ey, tur o'rningdan, ey, Turmasbek. Nishatmassan, dushingda anangni ko'rib yotibmisan? Aveda xotining yotsin, osmonga qarab, patolog qaqaman deb. Akşam jo'ralaring kelib yurmading-ku patolog qaqtiraman deb. Nishatding? Yaxshi, dada, vahima to'rmang, yaxshi boraman ozgina taqlayman hozir, dada. Tur o'rningdan. Odam bo'lmaysan sen, odam, odam. O. Necha do'rasiz, dada? Gang beraga yana imoni ko'rding, to'g'rimi? Imoni ko'rding. Sen har 6-kun kalendaringga yozib qo'ysan, telefonimga budilnik etib, 6-kun uyingga boring kerak. Shartsa uyingga boring. Shuning uchun sen 6-kun ketadi deb, men senga syurpriz etaman deb, patologni, ustalarni chaqirib, o'lchatib qo'ymadim. Sen zangiga chiqib, tirmashib, yiqilib, dadam aytib, balo bormi? Ana endi men ishlab turgan ishlarni ko'rasan, yurisana. Gir. Dedam dalab urush topaman bilan, tushundingmi? Assalomu alaykum, Jamshidbek, yaxshimisiz? Rahmat. Oqshomgi o'lchab ketgan patologlaringiz nechata tayyor bo'ldimi? Enoq tayyor bo'ldi. Birinchi xonangiz, oyoqda kuxnyangiz, orqangiz уже почти tayyor. Уже 3 xonamikan tayyor bitdimi? Ava bitti уже. Sizlar undan tashqari aksiyaga to'g'ri keldinglar. Bizning bir oylik aksiyamiz bor. Voy voy. Shunga to'g'ri keldinglar. Avvallari shuni biza 150 ming, 140 ming ishlab turgan fotopechat gulli patologlarimizni sizlar hozir bir oylik aksiyaga ketib turibdi 100 ming so'm. Shundan ishlab beramiz. Xudo xohlasa yana bugungi kundan, bugungi 16 yanvardan 16 fevralgacha 100 ming so'mdan kvadrat metri. Xohlasangiz bindi gulli bo'ladi, xohlasangiz delfinli, naqshli, uzorli farqi yo'q. Hammasi 100 ming so'mdan. Shunda biza hozir 1,5 million so'm utib turibmiz biza. Hava. Rahmat katta. Bugun shunda bitadi-ku. Xudo xohlasa, Bo'ldi, oqshom zakazni oldik, razmerni oldik. Bugun 2-3 soatda xudo xohlasa o'rnatib ketamiz. Alashtirmaysiz, geliningiz yo zangidan chiqaman deb kalla tashlab yuribdi, patolog qaqaman deb. A o'zingiz hozir zamonaviy chiqqan. Patolog ishlatsa bo'lmaydi, натяжной ni. Hava. Rahmat. Bo'ldi, sog' bo'ling aka.